Assalomu alaykum Botirjon. Va alaykum assalom, sog'likka. Keyingi paytlarda Rossiyada turli sabablarga ko'ra vafot etayotgan migrantlarning jasadlarini yuborish bo'yicha mavzular yanada dolzarb bo'lib qoldi. Bu borada sizga murojaat qilayotganlar bo'layaptimi? Albatta, biz endi hayot shunaqa, har xil holatlar bo'lib turadi, vafot ishlari ham bo'lib turadi Rossiyada. Biz o'zimizga ham shaxsan, adashmasam, kamida 4-5 odam telefon qilib, shunaqa iltimos qilgan vaziyatda bo'lgan telefon qilishdi. Qachon telefon qilsa, biz shu davlatni migratsiya agentligiga telefon raqamlarini beramiz, chunki ular shu bilan shug'ullanishyapti hozirgi kunda. BBC'ga murojaat qilgan migrantlar yaqinlarining jasadlari o'likxonalarda haftalab qolib ketayotganini aytishyapti. Bu jarayonni qandaydir tezlashtirish yoki muammoni hal qilish iloji bormi? Endi bu narsani qop ketib turgan eng asosiy katta sababi yo'llar yopiqligi. Mana doim ilgari shu paytgacha samolyot orqali yuborilgan O'zbekistonga shunaqa o'lik jasadlar hozir mana samolyot reyslari yo'q, bilamiz. Charter reyslar bo'lgan paytda ham yuborishdi. U yo'llar yopilgandan keyin, charter reyslar bekor qilingandan keyin bu narsani endi faqatgina transport yo'li bilan, avtomobil transport yo'li bilan yuborish imkoniyati bor holda xolos. Shuning uchun bu narsalarni bir nima deydi, tashkillashtirib, Rossiya tomoni bilan, o'sha Qozog'iston tomoni bilan kelishguncha tushunishim bo'yicha aytimcha ishlar amalga oshirilgandan keyingina buni yo'lga qo'ysa bo'ladi, shuning uchun muammolar bo'lgan. Hozirgi kunda o'sha ilgari charter reyslar yopilgandan keyin meni xabarim bo'lgani, migratsiya agentligi tomonidan shunaqa jasadlar yig'ib turilgan, shu ma'lum bir o'sha miqdorga yetgandan keyin shu Qozog'iston bilan Rossiya tomoni bilan har qanday o'sha kelishuvlar amalga oshirilgandan keyin adashmasam yaqin kunda shu narsa yuborildi. Birinchi bitta reys qilindi, shu yerda adashmasam 15-tami 20-tami shunaqa jasad yuborildi O'zbekistonga. Yig'ib turib. Ha, yig'ib turib. Demak, kutishga to'g'ri keladi. Albatta, albatta. Endi mana davlatlar o'rtasida yuk yuborish taqiqlanmagan. Hozirgi kunda avtomobil transporti yuk yuborish taqiqlanmagan, yuborilyapti. Shundan imkoniyatdan foydalanib, mana birinchi marta reys qilishdi. U yerda ham tushunishim bo'yicha oson emas. Yo'llarda o'ziga yarasha Qozog'iston tomoni ham, Rossiya tomoni ham bu oddiy yuk emas albatta. Tushunish kerak, bu yerda o'sha birinchi navbatda hozirgi kunda vaziyatdan kelib chiqib nima desa bo'ladi, uni kasallik bormi yo'qmi, odamlarga boshqasi bormi, ish qilib sanitar tomonlarini hisobga olish to'g'ri keladi. Shunga ushlarni hisobga olib turib, keyin yo'lga qo'yilgan tushunishim bo'yicha bu ham meni fikrimcha birinchi marta bizni migratsiya agentligi vakillari tomonidan birinchi marta bu tajriba bo'ldi ularga. Umid qilamiz, agar bu narsa agar doimiy yo'lga qo'yiladigan bo'lsa, shunaqa yo'llar ochilguncha balkim tez-tez yo'lga amalga oshirilar. BBC suhbatlashgan muhojirlar bu yuk yuborishning xarajatlari 90 mingdan boshlanayotgani, 150 minggacha xarajat qilinayotgani aytilyapti. Bu borada ham qandaydir xabardorligingiz bormi? Qanchaga tushadi? Yo, endi masalan migratsiya agentligiga murojaat qilgan O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, O'zbekistonda mana migrantlar qo'llab-quvvatlash jamg'armasi bor. Shuning hisobidan shunaqa o'zbekistonliklarni shuncha jasadlar olib ketiladi. 100% o'sha davlat tomonidan qoplanadi bu narsa. Endi kim o'zi yuborgan bo'lsa, shunaqa holatda shunaqa bir ko'p miqdorda xarajat qilgan bo'lishi mumkin. Lekin men bugun shunaqa haqida gaplashdim. Xarajatlarning 90 ming, 120 ming bo'lishi ham o'zi noto'g'ri, sababiki o'rtacha narxlar 30 ming, 40 ming, 50 ming rubl atrofida bo'lar ekan. Mana bilamizki, o'likni o'zini saqlash bepul. Lekin qo'shimcha o'sha yuvish bilan bog'liqmi, mana boshqa balzamlash, shunga o'xshagan xizmatlari, transport xizmatlari bor. Shular bilan dan kelib chiqish mumkin. Va bilamiz, har doim ham shunaqangi bir taqiqlov bor, cheklov bor joylarda qanaqadir bir noinsof insonlar shunaqadan foydalanib qolib, odamlarni shu shoshilganidan taqiqlovdan foydalanib qimmat narxlarda aytilishlari ham mumkin. Bunaqasi ham bo'lib turadi albatta. Rossiya qonunchiligida o'zi 7 kun o'likxonada saqlash bepul, shundaymi? Ha, o'zi oddiy holatda 7 kun bepul. Agar bu bir ekspertiza bo'lib, bir tergov bo'lib turgan bo'lsa, 14 kungacha bepul saqlanar ekan. Lekin hozirgi kunda, bugun bizga xabarni aytishdi, hozirgi kunda karantin paytida farqi yo'q, nechta karantin tugaguncha bepul saqlanadi degan xabar aytishdi. Asosan Rossiyaning turli regionlaridagi o'zbekistonliklarni yuklarni yuborishlari muammo bo'layotgan ekan, ular qayerga murojaat qilish kerak? Eng to'g'risi, meni fikrimcha shu Moskvadagi migratsiya agentligining vakolatxonasiga telefon qilish kerak, chunki ular asosiy katta bir o'sha hamma narsani tashkillashtiradigan tashkilot va ular kerak bo'lsa o'sha o'zlarini Rossiyani hududlaridagi hamkasblariga yoki konsul bo'limlariga chiqib muammoni hal qilishlari mumkin bo'ladi. Bu yerda chunki ko'pchilik biz adashtiradi, konsullik bo'lim bilan migratsiya agentligini.
Yani konsullik bo'limi o'zini qilgan ishlari bor, o'zini bir ko'proq hujjatlar bilan bog'liq ishlari bor, lekin migratsiya agentligi bevosita shu ish bilan shug'ullanadi, shuni tashkillashtirish bilan. Bularda mana 1 yildan ortiq shug'ullanishyapti, tajriba ham bor. Kerak bo'lgan o'sha logistika, boshqa muammolar hal qilishga ham o'zlarining bir imkoniyatlari bor. Bepul yuboriladi. Shunday emas, O'zbekiston kuni kecha yana bir masalaga to'qnash keldik. Rossiya fuqaroligini olgan o'zbekistonlikni jasadini O'zbekistonga yuborish muammo bo'lganligi haqida ma'lumot bor. Rossiya fuqaroligini olgan o'zbekistonliklarning 200-chi yuki O'zbekistonga qo'yiladimi umuman? Ya qo'yiladi. Uni birinchi bu borada cheklov yo'q. Masalan, jasadni yuborish mumkin qayerda fuqaro bo'lsa qat'iy nazar, agar uni yaqinlari xohlasa bunga bir cheklov yo'q chiqardi. Kimni hisobidan degan narsa bor-da endi. Masalan, O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, qonunchilik ko'ra, o'sha vazirlar mahkamasining qaroriga ko'ra, O'zbekistondagi jamg'arma hisobidan yuboriladi. Lekin Rossiya fuqarosi bo'lgandan keyin, O'zbekiston fuqarosidan chiqqandan keyin, albattaki bu faqatgina o'zini hisobidan yuborishga to'g'ri keladi. O'zbekiston fuqarosi bo'lsa, qayerda bo'lsa, qat'iy nazar yuborishga bepul. Lekin chet el fuqaroligini olgan bo'lsa, ya'ni O'zbekiston fuqaroligidan voz kechgan, chiqqan bo'ladigan bo'lsa, albattaki bu jamg'armani hisobidan yuborish imkoniyati yo'q. Faqatgina o'zini hisobidan yuborishga to'g'ri keladi. Yana bir marta qayerga murojaat qilish kerakligini batafsil tushuntirib o'tsangiz. Moskva shahrida O'zbekiston migratsiya masalalari bo'yicha agentligini vakolat xonasi ochilgan. Uning yerida hatto Sankt-Peterburg shahrida ham vakili bor. Sankt-Peterburgdagi shahridagi vakiliga murojaat qilsa bo'ladi. Moskva shahrida asosan o'sha vakolat xonasida ular ham elchixonani o'sha hududda o'tirishadi. Ularning telefon raqamlari bor, kimga bo'lsa beramiz doim. Ular telefon qilib murojaat qilishlari yoki Telegram o'sha telefonga Telegram ham ulangan, shunga yozishlari mumkin bo'ladi. Ular doimiy shunaqangi yuklanib borish bilan tashkillashtirish bilan shug'ullanishadi bevosita va yordam berishadi. Biror marta hali ko'rmadik, ya'ni bu rad qilganliklarini yoki yordam bermaganliklarini. Katta rahmat, Botirjon. Mayli, salomat bo'ling.